بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز bugungi yig'ilishimizning mehmonlari ustozlar ustozimiz shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari asos solgan Hilol nashr matba nashriyot majmuasiga xush kelibsiz hazratimiz Ramazon oyini shukuhini yanada orttirish Ramazon oyini musulmonlar uchun yanada quvonchli qilish ilm ma'rifat oyi qilishlik maqsadida aytib o'tilgandek bu oyda yanada ilmiy majlislarni ko'payishi, ilmiy asarlarni taqdim qilishini yo'lga qo'yib ketganlar. Alloh u kishini o'z rahmatiga olsin. Bugungi bu yilgi Ramazonimiz ham har yilgi Ramazonlar kabi tuhfalarga boy Ramazon bo'ldi. Tuhfalarni eng asosiysi Allohning marhamati va fazli bilan bu yil Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining nomlaridagi masjid va ilmiy ma'rifiy majmuaning ochilishi bo'ldi. Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Mana kecha juma kuni hammangizga ma'lum, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev janoblari bu majmuani kelib o'zlari ochib berdilar. Alloh taolo bu majmuani hammamiz uchun muborak aylasin. Bu majmuani oxiratgacha musulmonlarga ziyo tarqatadigan, ma'rifat tarqatadigan bir mayoq bo'lishligini o'zi nasib qilsin. Dinga, shariatga xizmat bo'lishligini Alloh taolo o'zi hammamizga muyassar aylasin. Hazratimizni taqdirlash bilan birga prezidentimiz butun musulmon ulamolarini yurtimizda dinga shariatga xizmat qilganlarni taqdirladilar desak mubolag'a bo'lmasa kerak. Hazratimiz boshlab bergan an'anaga binoan bugungi kunda u kishini o'zlarining qalamlariga mansub bo'lgan yuqorida zikr qilingan Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar kitobi bilan u kishini farzandlari singlimiz Odinaxon Muhammad Sodiqning qalamlariga mansub bo'lgan, ya'ni tarjima qilingan kitob Abu Hamid G'azzoliy Shayxul Islom rahimahullohning Ayyuhal Valad kitobini bugungi kunda taqdimotida yig'ilib turibmiz. Albatta bu ikki kitob ham talabiy ilmlar uchun juda manfaatli kitob bo'ladi degan umidimiz bor. Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar ham undan keyingi Ayyuhal Valad ey farzand kitobi ham dinimizni, shariatimizni o'rganishdagi yana bir pog'ona bo'ladi degan umiddamiz. Alloh taolo bu qilingan ishlarni hammasini ustozimiz, padaru buzrukorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlariga sadaqa-i joriya bo'laroq yozilishligini nasib qilsin. U kishining davomchilari bo'lgan, safdoshlari bo'lgan bu yerda ulug' ustozlarimiz o'tirishibdi. Hazratimizni shogirdlari, farzandlariga bu kishini boshlab ketgan ishlarni munosib davom ettirishda Alloh o'zi yordamchi bo'lsin. Bu ishlarni davom ettirishda o'zi kuch-quvvat ato qilsin. Bu yerga yig'ilgan, qadam bosib kelgan mehmonlarimizni qadamlariga Alloh taolo ajr hasanotlar yozsin. Bugungi yig'ilishimizni o'zini roziligi uchun o'zini xolis vajhi uchun bo'lgan yig'ilishlardan bo'lishligini nasib qilsin. Bu yig'ilishni barakotli, xayrli bo'lishligini, hammamiz uchun manfaatli bo'lishligini Alloh o'zi ta'minlasin. Alloh o'tganlarimizni hammalarini ruhlarini shod bo'lishligini nasib qilsin. Qolganlarimizni o'zini hidoyatida, to'atida, ibodatida yurish baxtiga muyassar qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.